Suv filtr vending uskunani ixcham va arzon variantdan so'ragan akalarimizga zo'r yechim topib qo'ydik. 150 litrli запаска нержавейка dan bo'lgan бачок imiz suv hech qanaqa hidlanib yoki yomon bo'lib qolmaydi. Bu yerda bo'lsa 20 litrli sovuq suv бачок imiz bo'ladi. 1200 gallonlik membranalarimiz, 3 ta paxta va ko'mir filtrlarimiz, 3 ta mineral va bitta ультрафиолетовый filtrlarimiz. Qish sovuqda muzlab qolmaydimi degan akalarimizga o'zini isitish sistemalari va isitish lampalari mavjud. Bu yerda bo'lsa apparatimizni miyasi joylashgan. Naqd pul qabul qilish joyi, sovuq suv, oddiy xona haroratidagi suv, pauza, karta va suv va pul hajmini ko'rsatib turuvchi joylarimiz. Bu apparatimizda yana bir zo'r xususiyati masofaviy programma orqali boshqarish funksiyalari mavjud. Bu yerda bo'lsa suv xarid qilish joylari. Ushbu apparatimizni o'rnatib berish, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish, programmalarni ham o'zimiz yuklab ishga tushirib berish, hamma narsasi ichida 2500 dollarga barakalla qilib beramiz.